Hamma men Shohruh. Bugun sizlarga va'da bergandik. Likka 3.9 o'ynaymiz, kacha. Hey, salomlashib qo'yay. Salom. Ham sizlar bilan o'sha Liker 09. Kacha bugun yotoqqa jang olamiz. Uchta raund. 3 round yutaman. Yedingiz o. Ishangiz qilib. Ya. Akan ko'p to'qsakaman shu. Xo'sh. Shu kuni bugun sen akan ko'p to'qsakaysan. Hey, kacha. Shunday. Oo. Bizdan kuchaygan shu. Cho'ta shu yil o'sa kuchli. Kuchaygan bu shu yil 209 davi. Ha, xato qilib ketdi. Ya uyingda narsam qo'sh. Ismi ketdi, uyingda narsam yasab olishim kerak. Temir narsa. Oy. 8 oldik. Uchta. Tayoq jasaymiz. Yasab qo'yaman. Besh. Bizga hozir Tak. topib va ko'k yasash mumkin emas. Faqat bitta qilichmi? Ha, nima kerak senga? Otang kerak emasmi? Shlem yasaymiz va buni yasaymiz. E? 14 temir. Qilich yasamadim-ku. Yetmadi-ku qilichga. Voy, voy. Bitta 10 nechta solish kerak edi? Voy, 16 solish kerak edi-ku. Bitta shlem yasam ekan. Bak urdim seni, qasdim o'yindi. Seni qilich yasolmadim. Bitta dona. Ha. Ya. Nima degani u? Hech nima ko'rmayapti-ku. Nima deb turibsan? Nima degani nima? Ha, haqiqiy dunyoda ko'rib turibsan sen. Ko'ramanmi? Ko'ribsan, ko'rsan taloy. Belki hozir seni qasdim olaman. 209 ukam. Men ko'p sakraman. Otalarim. Ey, o'g'il ko'p sakraman. Maktab videosi yetgan shu. Ne, maktab videosini, shu maktab videoda man yutganman, ne ko'tingga chiqaman. Bu ochki men o'zi yarim yo'lda quvib chiqdim senga o'xshab. 2 soatda qolmayman men. Qarmoq solish ishim chiqib ketdi. Qarmoq. Voy, blogim tugadi. Hamma blokmi? Yo'q, rostak blog ketdi. Men yana bir ustak blogim, xo'sh, inasini ras. Ko'tak qilsak, obunachilarimiz sekinmi? Yurtaman obunachilarimiz sekincha. Ketdi. Ikkinchi qism ikkita qism olamizmi, yo'qmi? Bilmam. Ikkita. Yana bitta video olamiz. Ikki qismda. Do'stlar, mana. Ey, bratchka. Oxirgi. Oxirgi. Idolboy. Kelaver. Ey, dadingga sani. Yo'q, u yoqda bo'ldi. Tupoy. Har doim men seni mana shunday birinchi raundda inakka beraman-da. Yo'q, tushib ketmasam bo'ladi. Yiringga javob ber, bakki. Ke? Ke ko'tingga tushgan. Wow. Men lo'q deb o'yladim. Lo'q deb o'yladim. Ma. Yo, yutdim. Yo, bir satib aytdim do'stlar. Obunachilarim, kachi birinchisini men yutdim. Ikki yutqizib qo'ydi. Kachi. Endi Telefonga nimadir bo'lyapti. Jinlar. Kachi bir kuch ketdi o'yin. Aytmasam o'yin boshlading ya. Ha, men yotog'im yopganim yo'q, bu yotog'im. Yo, yotog'im. Kachi bu likka o'z o'yin to'xtatib turgan paytimiz. Yotoqni yopgandim, men buzib tashlagandim uylar, bu esa buzmasdan O'yin boshlayapti. Men esa qiynalib bo'ldi, buzdim buni 2 soat. 2 soat? Ha, 2 soat. Shu aytgan ikkinchi qismni ikkinchi raundda ko'ramiz hozir. Короче, ikki round bir qism bor ekanda. Men seni shu yerda kutib o'tiraman. Sen долбоёб bo'lsa kel, voy. Пошёл нахуй senga. Иди нахуй. Kelinga javob. Bitta qaychi sening bo'ldi menga. Menga bitta ham ruxsat ko'rmaysan. Do'stlar, boya qilich Qaychi, qaychi. Do'stlar, boya qiliching yo'q deyishing mumkin edi. Kreativdan qaychi oldim. Va buni Bot da bu bot. Deb hazillashmay, uni o'ldirgan paytim qilich menga tushdi. Va shunaqa bermadim. Иди нахуй. Qilichim bermadim, yig'lab o'tib hozir. Aa, kreativdan oldi, aldabdi. Ey, uni yashatirgan meniki. Senikida shu. Yo sen urdimmi bu? Qani bu atishi? Eh, hey, hozir chiqmagan ham bu. Chiqqanga 2,5 soat bo'ldi. Men yotog'imni yopib, yarim yo'lda bossam keldim men. Yarim yo'lni men bosdim, sen hali yarim yo'lni ham. Oxiri qara. Shum yarim yo'l. Meningga qara. Menga qara. Ey, yo. Saqlanib tushib ketadim. O, ketdi, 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 ketdi. Boshlaysan bu endi. Va blogim tugadi deyim. Boshlayim tugaydi hozir. O'g'il ancha bor. Eshik qulfini. O'tdim. Katta endi qilsa. Qaraver Odil. Orqangga. Ha, qaradim, nima dedi? Mana нахуй. Иди нахуй. Yo, WhatsApp yutdim man. Qo'tami? Do'stlar, короче, mana o'lgandi u vrachga. O'lmagan sen bir, sen ham bir o'lma. Bugun men ba'zan mana shuni ba'zan qilaman. Ey, vrachga. Biz vrachkamiz ruxsat kirib ketdik o'lgan. Xudo qistir. Qistiraman ekan hozir, qistiraman. Meni qistirgan odam o'zi qistirib ketadi. Senga emas. Ey, yenga javob. Mana senga qarab tur. Qara bilasan. Hozir. Ey, nima degani? Pakko degan. Pakku qotag'ib degan. Короче, sekin o'ynak bo'ldi. So'kinmay. Hı? So'kinmas. Tur. Çat çat. Yo, yutdim, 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 yutdim. Do'stlar, короче, likka o'z yutqizgan tan oldi. Va o'ldim. Narsani yig'ishtirib olay. Bakka. Hozir. Ba. Ey, yuba. Narsa yig'ishtirib olib ketaymi o'zim? Короче, uchinchi raund olguncha yig'lab oldi, yutqizgan tan olib. Opalarim nima men bu yerda mana o'chirib qo'yay. Ey, narsani yig'ishtirib ol dedim senga. Otangni. Narsani yig'ishtirib olmay o'zing yig'ishtirib olasan. Bitta bitta narsani kiyimdan kiyib. Ye, qani o'lding? Sakradingmi? U jon kreativ deb ismi aytmadi. Bedokdan tushib ketma, o'lasan. Ey, nima bedokdan tushib ketsa bilmayman, qancha. Bedok tushamiz. Zo'r Express. Agar ular o'ynasa shu Minecraftda, ular agar kim Wi-Fi taqatgan bo'lsa, masalan, mana Dikki men masalan men zonamda o'ynayapmiz. Dikki uzib pastga tushsa o'ladi, men esa yo'q. Mana tushib ko'rsataman, ketdik. Dikki uzib pastga. Mana tushib ketdim men. Tushib ketdim. O'ldi-ku bu bosqichga. Nima men faqat mana shu yerda tayyor qilyapman. Короче, baland videoga ketdik. Ol, baland video. Orom Короче, bo'pti. Eshak Dening? Eshak eshak qarab olibdi, do'stlar. Bo'pti. Odilning o'ziga obuna bo'l. Ha. Obuna bo'lmasang ko'tingdan sikaman hammangni. Yey. Ey, so'kishlar emas-ku, bo'pti.